Dünyada kasblar ko'p, ammo shifokorlik eng olijanob kasblardan biri hisoblanadi. Yana bir qiziq ma'lumot, xalq qabulxonalariga tushgan murojaatlar tahliliga e'tibor qaratsak, ularning 60% aynan tibbiyot sohasi bilan bog'liq ekanligini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari, ko'pchilikka sir emas, ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlarda ham shifokorlar bilan aholi o'rtasidagi ziddiyatlar xususida ko'p eshityapmiz. Ammo har safar shunday mavzu ko'tarilganda, Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmatidan izoh olmoqchi bo'lganimizda, bu jarayon ancha murakkab kechadi. Dasturimiz orqali biz yana bir karra aynan shu mavzuni yoritishga harakat qilmoqchimiz. Xo'sh, bu gal Sog'liqni saqlash vazirligi nima deydi? Tizim rahbariyati soha mutaxassislar huquqini muhofaza qilish uchun nimalar qilyapti? Umuman olganda sodir bo'layotgan holatlarga munosabati qanday? Muxbirimiz Salobar Mirsoatova mavzuni o'rgandi. Davlatimiz rahbari o'zining har bir nutqida, uchrashuvlarda xalqimiz o'z hayotidan rozi bo'lishi uchun eng avvalo uning sifatli tibbiy xizmatlarga bo'lgan ehtiyojini qondirish zarurligini qayta-qayta takrorlaydi. Ammo yurtimizda, ayniqsa chekka hududlarda bu borada qilinadigan ishlar hali bisyor. Yutuqlar o'zimizniki, ammo kamchiliklarchi? Ular qachon bartaraf etiladi? Buning ustiga so'nggi paytlarda shifokorlarga tajovuz holatlari ham ko'p kuzatilyapti. Jumladan, joriy yilning 2-yanvar kuni Namangan viloyati Uchqo'rg'on tuman shoshilinch tibbiy yordam bo'limi navbatchi jarrohiga berilgan zarba tufayli uning bir ko'zi ko'rmay qolgani, oradan ko'p o'tmay Surxondaryo viloyati bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazi hamshirasi bemorning buvisi tomonidan kaltaklanishi haqidagi xabar va video tasvirlardan barchamizning xabarimiz bor. Albatta, bu kabi holatlarni hech kim oqlamaydi. Oq xalat kiygan salomatlik posbonlarining davo istab kelganlarga qanday xizmat ko'rsatishganligi faqat o'zlariga ayon. Ammo e'tibor bering, har ikkala holat ham aynan go'daklarini kasalxonaga olib kelgan yaqinlari tomonidan sodir etilgan. Bu holatlarga yurtdoshlarimizning munosabatlari qanday? To'g'ri davolamagandir, kasallanib, noto'g'ri tashxis qo'yayotgandir, pora olishayotgandir. Ko'p doktorlar shunaqa deb, puli bor odamlarga yaxshiroq muomala qiladi, puli yo'qlarga dori muomala qilishadi. Qarz ikki qo'ldan chiqadi. Shuning uchun bemorlardan ham shifokorlarga shunday javob bo'lgan bo'lishi mumkin. Shifokorlar balki o'sha onasini bolalariga, balki onalarga qaramayotgandir. Shuning uchun shunday holatlar ham bo'lib qolishi mumkin. Shifokorlarni birinchi o'rinda davolaydigan narsasi o'sha kasal bemor kelsa, uni ruhiy tomondan davolash kerakda. Bu yaxshi munosabat. Keyin ikkinchi munosabat o'sha dori darmonlar davlat tomonidan ham beriladi. Bularni ham albatta ishlatish kerak. Yashirish kerak emas. Ko'p hollarda boring deydi, aptekaga chiqib keling, mana-mana dorilarimiz yo'q hozir, shular yo'qligi uchun qila olmaymiz deb o'sha yuzaki qarashadi ko'p hollarda. Har bir inson qanaqa kasbda bo'lishidan qat'iy nazar, kasbiga mas'uliyatli bo'lsa, shunaqangi holatlar bo'lmaydi. Meni fikrim shu. Doktorlar ham hozir katta narsa so'rayapti-da. Ha, uni topib bera olmaydi. Bolasining sog'lig'i uchun nima qiladi? Tegadi, uradi. Qishloqlarda, chekka hududlarda, viloyatlarda normali yo'q. Shifokorlar yo'q. O'shaning uchun shaharga kelib davolatamiz. Imkonimiz boricha harakat qilamiz bolalarimiz sog'lig'i uchun. Guruch ko'rmaksiz bo'lmaydi degan gap bor. Endi tibbiyot xodimlarini orasida ham hammasi etika, estetika deontologiyani saqlamaydi. Buni bo'yinimizga olamiz. Bor, hamma joyda yaxshilari bor, yomonlari bor. Tibbiyot sohasini agar o'zi tarlagan bo'lsa, ular hech vaqt yomon shifokor yo hamshira bo'lmaydi. Chunki ular o'z kuchi bilan, o'z xohishi bilan bo'lyapti. Lekin ba'zi 10% shifokorlar bor, ota-onasi majburlab qo'laydigan, yo bo'lmasa ota-onasini puliga kiraydigan, o'zi xohlamasa ham. Ana undaqalardan har narsa kutishi mumkin. Yo noto'g'ri gapirib yuboradi. O'sha bir nima deydi, nafsoniyatiga tegadigan gap gapirgandir, jahl qilgan bo'lishi mumkin. O'shanda kasallar ham har xil bo'ladi. Nervni kasallar bor, psixik kasallar bor. O'shani ko'tara olmaydiganlari optirib ursa urib yuborgandir mumkin. Tanganing ikki tomoni bo'lganidek, hamma shifokorlarni ham qoralab bo'lmaydi. O'z kasbiga sidqidildan yondoshib, halol mehnat qilayotganlari ham bor. Mavzuni o'rganish chog'ida shifokorlarni o'ylantirayotgan masalalar bilan ham qiziqdik. Boshlang'ich ishni qishloq vrachlik punktida boshlaganimizda 2 oyda umuman sharoit yo'qligini shaharga qayta o'qishga, ya'ni tor mutaxassis o'qishga qaror qilib kelganman. Bu yerda o'qish davomida tez tibbiy yordamda yarim stavka asosida ishladim.
o'qish tugatgandan so'ng bir stavkada ishlaganda ham doktorlar oylik juda baland bo'lmaguncha ikki joyda ishlashga majburman, chunki oilada boqish uchun. Tez yordamdagilar shunaqa bo'ladi, ko'payib ketadi chaqiruvlar. Chaqiruvlar ko'payib ketadi. Kechikib borsangiz, o'zi biz ratsiyadan olamiz. 15 minutda yetib boramiz, lekin 2 soat bo'ldi, 3 soat bo'ldi, uni biz bilmaymiz. Bizaga hali tajovuz qilgan chiqmadi, lekin shunaqalar bo'lgan bizada. Men kechagi dujurstvamizda podizda tug'ilib qoldi. Nima ertalabdan dardi bo'lgan, kechga borib skorini chaqiray. Domning tagida mashinasi turibdi. Skori olib borish kerak ulardi. O'shanaqa tez yordamga ular bog'lanib qolgan. Lekin endi bolaning hayoti hal bo'lyapti. Unga endi doktor aybdor bo'ladimi? Shifokorlar bilan bemorlarning muloqoti yaxshi emas. Bunga sabab hurmat yo'qolib bormoqda shifokorlarga nisbatan. Bitta shifokor kaltaklanganlik tomonidan ko'r bo'lib qoldi. Bunga davlatga zarar deb o'ylayman. Yana bunga nogironlik berilib, pul to'lanishi kerak. Buni kim himoya qiladi? Dori darmonlar kerak. Undan tashqari bu davlatga zarar. Yaxshi mutaxassisdan ayrildi. Yana aytmoqchiman, oilasida ham boquvchi kerak, endi u odamga qarab turuvchi kerak. Menimcha bu noto'g'ri deb bilaman. Albatta, yuqoridagi fikrlarda jon bor. Qachonki joylardagi shart-sharoitlar, tizim yaxshilanmas ekan, qilinayotgan ishlar soyada qolib ketaveradi. Aholi noroziligi oshib, shu kabi holatlar yuzaga kelaveradi. Ijtimoiy tarmoqlarda Sog'liqni saqlash vazirligining jamoatchilik bilan aloqalar bo'limi bu borada o'z munosabatini bildirib, postlar qo'ygan. Masalan, ularning birida afsuski, bemorning yaqinlari tomonidan tibbiyot xodimlariga g'ayriqonuniy ravishda tajovuz va tahdid qilinishi bilan bog'liq holatlar kundan-kunga ko'payishi bilan birga ularning zo'ravonliklari shifokorlar sog'lig'ining qayta tiklab bo'lmas darajasigacha ham yetishiga sabab bo'lmoqda, deb yozilgan. Shunday ekan, aynan tibbiyot sohasi vakillarini himoya qilishi lozim bo'lgan Sog'liqni saqlash vazirligi bu borada qanday chora-tadbirlarni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan? Ijodiy jamoamiz bilan vazirlikning matbuot xizmatidan shifokor va hamshiralarni himoya qilish bo'yicha aynan qanday aniq rejalar borligi yuzasidan izoh so'radik. Ammo afsuski, bu xizmat vakillari har doimgidek bu safar ham turli bahonalar bilan o'z xodimlarining himoyasi bilan bog'liq masala yuzasidan ma'lumot berishdan bosh tortdi. Balki ularda bunday ma'lumotning o'zi bo'lmasligi ham mumkin. Shu o'rinda aytish kerakki, Adolat Sotsial-demokratik partiyasi deputatlarining joriy yildagi ilk ishi shifokorlar himoyasiga oid bo'ladi. Aniqrog'i, partiya tomonidan kasbiy faoliyatini amalga oshirayotgan tibbiy xodimlarni himoya qilish to'g'risidagi qonun loyihasi ishlab chiqilmoqda. Bu qonun loyihasi orqali O'zbekiston Respublikasining amaldagi 3 qonun hujjatiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish nazarda tutilgan. Birinchisi, bu albatta jinoyat kodeksi, ya'ni o'sha shifokorga tan jarohati yetkazish, shifokorga nisbatan jinoyat sodir etish, bu jinoyat kodeksida og'irlashtiruvchi holat sifatida qaralishi taklif qilinyapti. Ikkinchi qonun hujjati bu ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga ham o'zgartirish va qo'shimchalar kiritishni taklif qilyapmiz. Bunda agar o'sha shifokorlarga, tibbiyot xodimlariga kasbiy faoliyatini bajarish bilan bog'liq faoliyatiga to'sqinlik qiladigan bo'lsa, o'sha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga binoan o'sha ma'muriy jarimaga tortishni biz taklif qilyapmiz. Va 3-chi qonun hujjati bu fuqarolarning sog'lig'ini saqlash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunida bunday xatti-harakatlarni sodir etilishiga yo'l qo'yilmasligi, bunday xatti-harakatlar javobgarlik keltirib chiqarishi to'g'risidagi moddani mana shu fuqarolarning sog'lig'ini saqlash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunida biz alohida bir mustahkamlab qo'yyapmiz. Ma'lumot berilishicha, hozirda mazkur qonun loyihasi bo'yicha yurtdoshlarimiz tomonidan turli munosabatlar, fikrlar bildirilmoqda. O'sha bildirilayotgan fikrlarni tahlil qilib, ularni ikkiga ajratish mumkin. Birinchi toifadagi yurtdoshlarimiz, fuqarolarimiz bu qonun loyihasi umuman kerak emas. Shundoq ham javobgarlik bor-ku, umuman o'sha nafaqat shifokorlarga, balki barcha fuqarolarga kimdir agar tan jarohati yetkazadigan bo'lsa, haqorat qiladigan bo'lsa, tahdid qiladigan bo'lsa, tajovuz qiladigan bo'lsa, bunga nisbatan javobgarlik uji belgilangan-ku, turibdi-ku, umumiy javobgarlik bor-ku deyishadi. Ikkinchi toifa fuqarolarimiz esa yo'q, bunday javobgarlik albatta kerak. Shifokorlarga nisbatan alohida belgilab qo'yilishi kerak degan fikrni bildirishyapti va deputatlari ushbu tashabbusini qo'llab-quvvatlashyapti.
O'ylaymizki, shifokorlar talagan kasblarni sharaf deb bilib, vijdonan yondoshsalar, shifokor qasamyodida aytilganidek, bor bilim va mahoratini bemorni davolashga qaratsa, yoshi, millati, ijtimoiy kelib chiqishidan qat'iy nazar, har bir xasta insonlarga yordam ko'rsatsa, bemorning sog'lig'ini shaxsiy manfaatlardan yuqori qo'yib, kamtar va halol bo'lsa, bunday noxush holatlar aslo kuzatilmaydi. Lobar Mirsodova, Rahmatilla Qudratov, yoshlar.